Bu texnika sizni ajdodlaringizdan sizga o'tib kelgan kambag'allik, qiyinchilik, jabrdiydalik programmalarni yechishga yordam beradi. Bu texnikani albatta bajaring. Ko'zlaringiz yumgan holatda chuqur nafas olib, nafas chiqarasiz. O'zingizni bo'sh qo'ygan holatda ushbu so'zlar aytasiz. Ajdodlarimdan menga o'tib kelgan kambag'allik, qiyinchilik, yetishmovchilik yoki bo'lmasa jabrdiydalik programmalar, dasturlarni qabul qilaman, tan olaman va bu joylarni bo'shataman deysizda bir qadam oldinga o'tasiz. Ya'ni siz bir qadam oldinga o'tganingizda u programmalardan siz tark etasiz. Faqatgina bu amaliyotni siz chuqur nafas olib, nafas chiqarib, his qilib bajarsangiz, tezlik bilan siz aynan bu qiyinchiliklardan chiqib ketasiz.